ta'minotida uzilish bo'lsa, vaziyatni tasavvur qilish albatta qiyin emas. Bugun quyosh batareyalaridan foydalanish ommalashib borayotgan bir vaqtda aynan tabiatdan quvvat oladigan svetoforlar bunday paytlarda juda ham asqotadi. Mazkur avtonom qurilmalar yana maktablar oldida svetoforsiz boshqariladigan kichik chorrahalarda ham bolajonlar xavfsizligini ta'minlashda juda muhim. Farg'ona viloyatida joriy etilgan amaliyot haqida muxbirimiz lavha tayyorlagan. Avtomobillarning serharakatligi va bu yo'llarda maktab tomon shoshayotgan o'quvchilarning xavfsizligi o'ylantiradigan va biroz tashvishga soladigan masala. Chunki katta yo'llar yoqasida joylashgan barcha maktablar yaqinidagi piyodalar yo'laklari ham svetofor bilan tartibga solinmaydi. Farg'onada bu masalaga yechim topildi. Farg'ona Politexnika institutida innovatsion svetofor yaratildi. Quyosh batareyasi qo'yilgan. Quyosh batareyasi 50 vatt. Shu 50 vattlik quyosh batareyasi 1,5 sutkasida agar elektr ta'minoti bo'lmasa ham bemalol ta'minlay oladi. Birinchi svetoforni qo'yganimizga 2 yil bo'ldi. Bu yoz o'n tomonda turibdi. Bu yerda bu talabalar faqatgina amaliyotni ko'rishdan tashqari ular qo'shimcha daromad ham topmoqdalar. Ular demak o'sha texnik lavozimda o'tirishibdi. Ular yarim tarifda oylik olishyapti. Kelajakda biz buni kengaytiradigan bo'lsak, demak shu yo'nalishda o'qiyotgan talabalarni to'la qabro olish biz rejamizda bor. 2 yil avval Yozyovon tumanida sinovdan o'tkazilgan ko'chma svetofor ijobiy samara berdi. Uning energiya tejamkorligi, istalgan yerga o'rnatish imkoniyati mavjudligi har jihatdan ma'qul keldi va bir nechta tumanlarga o'rnatila boshlandi. Avtomobil yo'llarida chorrahalarga, tutashmalarga yoki yo'lning qaysidir qismiga svetofor qurilmasini o'rnatish uchun, ya'ni muqim svetofor qurilmasini o'rnatish uchun albatta o'zining talablari mavjud. Ya'ni o'sha joydagi bir harakat jadalligini, transport vositalarining intensivligini o'rgangan holatda yoki piyodalarni o'sha joyni yo'lni kesib o'tishlarini o'rgangan holatda xulosaga asosan mana shu joyda muqim svetoforlar o'rnatiladi. Lekin ushbu svetoforlar ma'lum bir vaqtda foydalanilganligi sababli ularni o'rnatish uchun bu talablarni bajarish shart emas. Misol uchun Rishton tumanidagi birinchi maktabda 1100 nafardan ziyod o'quvchi tahsil oladi. Ular xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan yo'lda harakatlanishadi. Shu bois bu yerga ham bunday ko'chma svetofor juda zarur edi. Kechasi kunduzi xayolimiz shu ko'chada edi. Chunki birinchi o'rinda bolalar xavfsizligi, shuncha ota-ona ishonib bizga farzandlarini jo'natgan. Endi biz o'quvchilarimizni nazorat qilishga qiynalardik. Mana endi svetofor tushib, ko'nglimiz xotirjam, bolajonlar ham bemalol o'tishyapti. Bunday ko'chma svetoforlar hozirgacha Farg'ona viloyatining Yozyovon, Oltariq, Rishton, Dang'ara tumanlari hamda Marg'ilon shahriga o'rnatilgan. G'oya mualliflarining ma'lum qilishlaricha, bunday svetoforlar uchun talab tobora ortib bormoqda. Respublikamiz faqat Farg'ona vodiysida emas. Biz hozir Qashqadaryo viloyatiga qo'ydik, o'zi ishlayapti, kuzatib turibmiz. Endi kengisi shartnomamiz Navoiy viloyatidan bo'lyapti. Loyiha mualliflarining so'zlariga ko'ra, tez orada Smart Svetofor startapi namoyish etilishi reja qilingan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, aqlli svetoforlar tirbandliklarning oldini olishga xizmat qiladi.